Turlarımız davom etadi. Xalqimizda ko'klamning bir kuni yilni boqadi degan hikmatli gap bejiz aytilmagan. Sababi qishloq xo'jaligida muddatida yerga urug' qadash, o'z vaqtida o'simliklardagi zarar kunanda va kasalliklarga qarshi kurash olib borish, agrotexnik talablarning bajarish dehqonchilikda ko'zlangan samarani beradi. Bu yil bahorgi ob-havoni tezda o'zgarib turishi, haroratning ko'tarilishi va aksincha pasayib yomg'ir yog'ishi dehqonchilikda o'ziga yarasha noqulaylik tug'dirmoqda. Shunga qaramay, qalovini topgan paxtakorlar aksariyat yerlarda chigit ekish ishlarini yakunlab, g'o'za parvarishni boshladi. Muxbirimiz Toshkent viloyatidan tayyorlangan ko'rsatuv bilan mavzuni davom ettiradi. Bu yil Toshkent viloyati qishloq xo'jaligida 70 ming gektardan ziyod yerlarga chigit ekish ko'zda tutilgan bo'lib, ayni kunlarda muhim mavsumiy tadbir qariyb yakunlandi. Hozirgacha viloyatga xorijdan 160 tonna urug'lik chigit keltirildi. Jami paxta maydonlarining 10% 7 ming gektar yerlarga ilk bor mahalliy iqlim sharoitimizga mos xorijiy navlar ekiladi. Bekobod tumani paxtakorlari viloyatda birinchilardan bo'lib chigit ekishni yakunladi. Asosiy maydonlardagi g'o'za unib chiqdi. Tumanning Dalvarzin hududida tashkil qilingan amaliy seminarda asosiy e'tibor mahalliy va xorijiy navlarni agrotexnik talablar asosida parvarishlashga, ekinning dastlabki ishlovi g'o'za kultivatsiyasini muddatida va sifatli o'tkazishga qaratildi. Bekobod tumaniga chigit ekish rejamiz 11900 gektar edi. 10 kun muddatda ekib, yakuniga yetkazdik, tugatdik. Hozir mana 300 gektar yer maydonda chigitimiz unib chiqdi. Ko'chat oldik, kultivatsiya ishlarini boshladik. Paxtachilikda yana bir yangilik bo'ldi. Tumanimizda 1000 gektar yer xitoyliklarga paxta ekish uchun ajratildi. Shu yerlarga ekishni boshlab yubordi. Ko'chatlarimiz unib chiqdi 300 gektarda. Xitoyliklar o'zlarini 20 ta selka, chigit ekish selkasi olib keldi. 20 ta texnikasini olib keldi. Urug'ini o'zi Xitoy davlatidan olib keldi. Bular plyonka ostiga, 100% plyonka ostiga ekishni boshladi. Biz fermerlar ham xitoyliklar bilan ko'pini gaplashib, bu yildan keyingi biz ham shu Xitoy usulida ekamiz deb qiziqishlarini bildirdi fermerlarimiz. Afzalligi qo'sh qator, ham hosildorligi 70-80 sentner. Bir gektardan hosil olamiz deb o'zlari aytishdi. Xudo xolisi ko'ramiz kuzda. Yerga yer qo'shishga alohida ahamiyat qaratilmoqda. Ekin maydonlarining chekka qismidan samarali foydalanish maqsadida ko'ndalangiga 8 qator chigit qadash, kultivatsiyani sifatli bajarish uchun texnikalar, jihozlarni sozlash, har bir uskunani to'g'ri joylashtirish bo'yicha mutaxassislar maslahati berildi. Dalani darvozasi bor deb aytadi. Maydon shu kontur qaysi necha gektar bo'lishidan qat'iy nazar, o'zini darvozasidan kirib, eshigidan chiqadigan bo'lsangiz agar har safar, mayli 5 marta qilamizmi, 7 marta qilamizmi kultivatsiya? Boyagi favoritning palasasiga ham shikast yetmaydi. Ko'cha sonini saqlab qolib, eng sifatli kultivatsiya agrotexnika qilish mumkin. Mana shu ko'p maydonlarda biz mana hozir buni ekilmagan edi. Shuning uchun bu yil majburiy viloyat rahbarimiz topshirig'ida bu hamma konturga ek bo'lgan bo'lsa ham, o'sha dala etagi va dala boshiga kultivatsiya qaytadigan palasasiga ekasizlar va seminar qilib tushuntirasizlar. Ko'pchilik aytadi, buni ekaningiz foydasi yo'q deydi, bosilib ketadi. To'g'ri, agar pala parchi kultivatsiya qilib, bir safar bu joydan, bir safar bu agatdan ular kiradigan bo'lsangiz, har o'sha kirib chiqqaningizni bu albatta yo'qib ketadi. To'g'ri tashkil qiladigan bo'lsak, bemalol shu dala chetini saqlab qolishimiz mumkin. Nima uchun? Bu ham ko'chat soniga kiradi. Ertaga hosildorlik oshishiga sabab bo'ladi. Ko'ndalangga dehqonchilik tilida 8 qator ekishimiz kerak. Agar biz viloyat bo'yicha nechta konturda, nechta dalani hisoblaydigan bo'lsak, o'sha 8 qatordagi paxtani saqlab qoladigan bo'lsak, o'sha minglab gektarni tashkil qilishini sizlarga ko'rsatib o'tmoqchimiz. Mana shu devor bo'ladi. Bu devorni endi organni o'zgartirishning hisobiga, regrovka qilishning hisobiga buni yo'q qilishimiz kerak. Endi chuqurligi mana chiqayapti chuqurligi, mana qarang. 6-8 sm bemalol chiqadi. Mana bu tomoni yaxshi bo'lgan. Endi bu tomonimizga qarang-da, bu tomonimiz qancha paxtadan uzoqda turibdi. Qancha mana shu 4 sm uzoqda, xuddi mana shunday qilib, mana shunday holatda yerni yumshatishimiz kerak. Endi chuqurligimiz mana shu bu chuqurlikda aytayapman, 18 sm. Umuman qozon shaklida, umuman mana bu ham qolmas kerak. Mana shunday holatda nima deydi, holat bo'lishi kerak. Buning hammasi organga, kultivatorning kultivatsiyaga tayyorgarlik ko'rganiga bog'liq bo'ladi-da mana shu. Shuningdek, ariq, zovurlar bo'yi, dala chetlaridagi bo'sh yerlarga polis, sabzavot ekinlarini ekish, konturlar tutash yo'l bo'ylarida yashil belbog' tashkil qilish, barcha fermer xo'jaliklari klasterlarning dala shiyponlarida mexanizator va suvchilar uchun qulay sharoitlar zarurligi qayd etildi. Paxtamizni 12-aprel holatiga 100% ekib bo'lganmiz. Turgan dalamiz 29-mart kuni ekilgan chigit. Birinchi kultivatorda mana boshladik. Bizning hududda hozir 13 ta kultivatsiya ishlayapti. Bu degani 60% paxtamiz unib chiqqan. Bosqichma-bosqich ekkanmiz. Qolgani ham xudo xolasa mana 4-5 kunda unib chiqadi. Ularga ham 100% hammasiga kultivatorlar tushirib, birinchi oziqlantirishga tayyorgarlik ko'ramiz. Har yili
aprelda 20-25-gacha chigit ekkanmiz. Buyil ertaroq ekildi. Azo fosfor bilan ekib, yakunlab berdik. Dala chetdan foydalanish maqsadida mana ishchilar uchun bodring, tarvuz, pomidor ek, qovun ekkanmiz. Bundan tashqari har birta fermer dalasida asalarichilikni yo'lga qo'yamiz. 20 ta tovuq qilib hamma shu dalada ishlaydigan ishchilarga sharoit yaratib berib, xomona boshqasini shu ishchilar yeydigan qilib sharoit qilyapmiz. Dalamiz chetlaridan, tutlar tagidan, teraklar tagidan foydalanib, kerakli oziqli mahsulotlarni biz o'zimiz dalamizda yetishtiramiz. Davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan paxtachilik sohasidagi fermer xo'jaliklari va paxta to'qimachilik klasterlari, shuningdek ta'minotchi korxonalar orasidagi o'zaro munosabatga o'zgarishlar kiritildi. Fermer xo'jaliklarining manfaatlariga xizmat qiluvchi bunday imkoniyat dehqonlarni ruhlantirmoqda. Ularni hosiliga hosil qo'shishga ko'proq daromad olishga undayapti. Yil-yilga o'xshamaydi. 15 kun oldiroq ekildi, qadaldi chigit. Mana chigitlar to'liq 80% o'nib chiqdi. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan fermerlarga juda katta imtiyozlar berdi. Oldinlari biz oladigan mahsulotlarimizni klaster orqali olardik. Mana bizga hozir 60% kredit beryapti. Kerakli joylar bilan o'g'itni ham, yoqilgini ham, bio mahsulotlarni ham hammasini shartnoma asosida bir qo'ldan olyapmiz. Bizga bu 10-15% arzon tushyapti. Mana bu yildan boshlab yetirgan mahsulotimizni, paxtalarimizni birja orqali sotish yo'lga qo'yildi. Bundan tashqari hisob-kitob bizning paxta hosilimizni 80%ini birinchi etapga tushirib beradigan bo'ldi. Bu ham juda katta imkoniyat. Berilgan imkoniyatlardan foydalanib, har bir gektar yerdan 50 sentnerdan g'allamiz 100 sentnerdan hosil olishga harakat qilamiz. Biz Max Green klasteri masalan cheklangan jamiyatiman Begobod tumanida chigit ekish davrini mana yakunladik. 1704 gektarda biz paxta fermerlar bilan shartnoma qilib ektirdik. Buni birja savdolarida sotib oldik. Xinzao 78 degan Xitoy davlatida ishlab chiqarilgan 17-yilda reyestrga olingan urug' navini olib keldik va Begobod tumanida 10 ta fermer xo'jaligiga xorijiy urug' navini yetkazib berdik. Xitoylik hamkorlarimizdan birga buni o'zining agronomlari pnevmatik selkalarda yangicha usulda bu xorijiy navni ekdik. 75-80 sentnergacha hosil beradi deb yozilgan chigitlarimiz unib chiqib, yangi navlarimiz fermerlarimizda ham ta'sirot katta, qiziqish katta. Tumanimizda barcha fermer xo'jalik rahbarlari, shirituvchilari yig'ilgan, paxtaga ishlov berishdi, tavsiyalar yetilyapti. Yangi navlarni agrotexnik talablari ham o'rgatilib, mana fermerlarimizga tushuntirishlar olib borilmoqda. O'simliklar karantini va himoyasi agentligi inspektorlarining tavsiyalari bilan g'o'zadagi kasalliklar va zararkunandalarga qarshi biologik kurash choralari ko'rilmoqda. Buning uchun hududdagi biolaboratoriyalar faoliyati qo'llab-quvvatlanyapti. Biomahsulotlar ishlab chiqarish hajmi oshmoqda. Begobod tumanida 15700 gektar g'alla maydoni mavjud va 11900 paxta maydoni mavjud. Paxta maydoniga 100% chigit ekib bo'lingan. Oldimizda turgan endi birinchi maqsadlardan bittasi bu biofabrikalarga e'tibor qaratish. Bizda bitta biofabrika bor, 4 ta bo'limi bor. Biofabrika nafaqat Begobod tumanidagi o'sha 11900 gektar paxta maydoniga, boshqa tumanlarga xizmat ko'rsatish boshladi. Oltinko'z 15000 gektarga tayyor. Hozir biz dalalarga chiqarish boshladik, dala uvatlariga qo'yib chiqishni boshladik. Bundan buyog'iga faqat biofabrika, biomahsulot ishlaymiz, chunki biz kimyo vositasi ishlash tarafdori emasmiz. Tumanda 187 ta kultivator bo'lib, havosi tayyorlangan. Hozir mana chigit serkalarini tushirib, bugundan boshlab kultivatorlarni taqib, ertadan dalaga chiqarishini hammasi bugun ko'rsatib berdik. Bundan tashqari dalaga dala qo'shish bo'yicha 8 qator qilib dala ko'zlariga buni ham tushuntirdik fermerlarga. Bugun borib hamma fermer xo'jaliklari dalasini boshida 8 qatorda ekib va mana shu ishlov berishni boshlab, birinchi kultivatsiyani o'tganimizdan keyin o'zani oziqlantirish bo'yicha ham bugun tushuntirish berdik. Shu bir vaqt o'zida ham kultivatsiyani ham birinchi oziqani berish bo'yicha fermerlarga hammasiga mana bugungi seminarda topshiriqlari berildi. Xodimlarimiz bilan chiqib, har bir dalada bo'layotgan agrotexnik tadbirlarni, birinchi kultivatsiyani o'tishi, birinchi oziqlantirish borishi bo'yicha nazoratini olib boramiz. Bu yilgi bahor faslini paxtachilik uchun biroz noqulay kelganiga qaramay, viloyat qishloq xo'jaligida mavsumga ko'rilgan puxta tayyorgarlik o'z samarasini beryapti. Ayni kunlarda dalada ish otryad usulida tashkil qilingan bo'lib, ularga 990 ta chopiq traktorlari biriktirilgan. Bajarilayotgan ishlar sifati mutaxassislar tomonidan kuzatib borilmoqda. Albatta, ko'rilayotgan bunday chora-tadbirlar viloyat paxta xirmonini yuksaltiradi, qayta ishlash sanoatini sifatli xomashyo bilan ta'minlaydi. Klasterlar, fermer xo'jaliklari qishloq ahlining daromadlarini oshiradi.